tavba qildim, odamlarga ham bo'lyapti. Odamlar iltimos o'zinglar ishlanglar, sal boyitsa bir dedim, bitta ayol menga kelyaptilar, prям zo'r kiyinganlar-da. Aniq meni chaqiryaptilar, men naushnigimni aniq qilib yetsam, keyin menga yordam bera olasizmi? Adashib qoldim, pul bering deyapti. Men ularga ruschasiga aytolmanda, men hayron bo'lib qoldim-da. Odam mana chiroyli, zo'r kiyingan, keyin boshqasidan yana poproshaynik so'rab ketyaptilar. Men ularga aytolman, siz mendan boy ko'rinar ekansiz kiyinishingiz bilan. Yaqinda ham chet elda bo'ldim-da. Tanishim bilan erkak kishi xotini bor, bolasi kalaskada-da. O'shanda ham zo'r kiyingan, juda ham zo'r kiyingan-da. Hech kim uni poproshaynik demaydi-da. Men ozarbayjoncha tushunmayman-ku Bakuda. Bitta tanishim yaxshi tushunadi. Iltimos aniq borgan desa, oxiri o'sha ham pulga taqaldi. Birovdan hech qachon kutmanglar pul. Nima qilishadi mana shu oyoq qo'ling butun ishlanglar odamlar. Nima qilasizlar masalan, o'zinglarning obro'ylarni to'kib, hammadan anaqadan ketgandan pul so'rab. Qo'linglar bor-ku. Xudo oyoq bilan qo'l bergan-ku sizlarga. Nima qilasizlar mana shu odamlardan arzimagan masalan 10 ming so'm, 15 ming so'm so'rab.